İşinizde küçüңizді зорайтыдыған ve her qandaq adamdan eşip ketadigan iqtidarınız var. Belkim hemmeylen sizning eng iqtidorli holatınız mushu deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Belkim eng yaxshi kunlaringizning o'tib ketganligini o'ylashingiz mumkin. Belkim men qo'limdan keldiganning hammasini qildim deb o'ylashingiz mumkin. 30 yaşqa əmdili qadam qoyğan nurgun kişiler men qo'limdan kelganning hammani qildim deydi. Yo'q. Siz hammani qilmadingiz. Siz daha başlamadingiz. Sizning hozirgi iqtidoringizdan eshib tushadigan yo'shirin kuchingiz bor. Her qatim burun o'rganmagan narsalarni o'rganganingizda sizning tushunish va tushuntirish iqtidoringiz o'sadi. Bunun nimidan derak beradiganligini bilamsiz. Bu sizning texmi yuqori iqtidorga ega bo'la oladiganligingizdan derak beradi. Siz cheksiz yo'shirin kuchga ega. Siz cheksiz qobiliyatga ega. Hayot degan bu tepishmoqda siz azaldan ko'rib boqmagan nurg'un parchalar bor. Va göz qarashingizni o'zgartmaguncha siz ularni hargiz ko'ra olmasligingiz mumkin. Ko'zingizni echishingiz kerak. Dastlabda yugurishni boshlaganda to'xtab qolmay 5 kilometrga yetishni nishon qilganligingizni aytayli. Bu nihoyat yaxshi boshlanish. Chunki bu sizning tunji qatimligingiz. Balkim 5 kilometr yugura olmasligingiz mumkin. Hatta 1 kilometrga mi yetolmay to'xtab qolishingiz mumkin. Ammo kelar qatim yugursangiz 1 kilometrga yetishingiz oson bo'lishi mumkin. Chunki bu orliqdagi musofani tunji qatimda bilib yetdingiz. Hozir siz texmi ilgili olaysiz. Balkim bu qatim 2 kilometrga yetishingiz mumkin. Bir necha qatimliq yugurish jarayonida 3, 4, hatta 5 kilometrni besib tushsiz. Agar siz mashqingiz ko'nib ketsangiz, tunji yugurishingizda yetkilib bo'lmaydigandek ko'ringan bu 5 kilometr jafoliq bilinmaydi. Balkim o yetarli bo'lmasligi mumkin. Balkim siz texmi ko'p raqobatga muhtoj bo'lishingiz mumkin. Chunki siz o'sib yetildingiz. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz texmi oshdi. Hozir sizning dastlabki 5 kilometrlik nishoningiz olg'a ilgirlashingiz uchun ancha cho'ng raqobat emas. Siz texmi ko'p o'rganganingizda va o'rganganingizda har qanday soat ishlatganingizda texmi tez yetilib chiqsiz. Siz burunqiga o'xshamaysiz. Shunga nishoningiz cho'qim oldingizdagi cho'ng raqobatga mos holda o'zgarish kerak. Sizning nishoningiz cho'qim texmi cho'ng va sizni texmi hayajonlantiradigan bo'lishi kerak. Oldingizdagi cho'ng xirislarni yengishga berdim bir usulingiz davomlashtirish va izchillik. Ig'irlik ko'targan odam vaqtning o'tishiga ergishib, o'zining iqtidorining qanday o'sadiganligini tushunadi. Ig'irlik ko'tarishni boshlaganda muskulingiz ojiz bo'ldi. Yenikroq ig'irlik ko'tarish bilan cheklanasiz. Agar siz uzun yillargacha izchil holda ig'irlik ko'targan bo'lsangiz, to'xtamasdan kuchaysiz. Har qadamliq chiniqishga izchil ig'irlik qo'shsiz. Agar turmushingizni yaxshilashni o'ylasangiz, cho'qim iqtidoringizni o'stirishingiz kerak. Iqtidoringizni yuqori ko'tarishning birdan-bir usuli o'zingizga besim qilish. To'xtamay o'zingizga besim qiling. Unum bermasa, qat'iy chin turing. Hayotingizning yo'nalishini belgilang. Maqsad bilan yashang.